o'sha qotillikda gumonlanib turgan bolani Marjona, Marjona deb domda yig'lab yurdi otasi haqida. Lekin hech kim nimaga voyaga yetmagan qizni begona bola bilan tashqariga chiqardi degan savolni qo'ymayapti. Izoh berish o'zi ojiz. Men bor narsani aytdim. Bu yerda hech bir nima qo'shib yoki yolg'on gapirib gapirish noto'g'ri. Xuddi shunday mana o'sha kuni bo'lgan narsani eshitib o'qib turibsizlar. Ota tanish, bilish, oilaviy tanishlari bo'lganligi uchun qo'shib beryapti va yetmagan qizini o'zi chiqarganligi. Donalarda ayb yo'q. Farzand boqqan ota-ona ham har biri o'zi biladi. Tili birdir, boydi bolasidir. Yurgandim, lekin hozirgi kunda men tiriklayincha ko'mildim. O'zimning fikrimni aytib o'tadigan bo'lsam, donalarda ayb yo'q. Agar qotilligi sud tomonidan isbotlanadigan bo'lsa, o'sha bolani javobgarligini qonun doirasida tortiladi. Lekin hurmatli do'stlar, kommentariyalarda men ko'ryapman, onasiga, onasini haqida ko'p gaplar yozilyapti. Sizlardan iltimos qilamanki, onalarda ayb yo'q. Ota-onalari hech qachon o'g'lim qotil bo'lsin, o'g'lim o'g'ri bo'lsin deb katta qilmaydi. Shu uchun hurmatli do'stlar, shu narsani inobatga olishlaringizni so'rab qolaman. O'g'li qilgan qotillik uchun ona aybdor emas yoki ota aybdor emas yoki oilasidagi kimdir aybdor emas. Endi nima bo'lgan bo'lsa ham tergov tomonidan bu gaplar, bu holatlar aniqlanadi. Bunga baribir ham batafsil huquqiy baho beriladi hamda batafsil bu masalada rasmiy munosabat beradi. Shuni sizlardan iltimos qilamanki, kommentariya yozib turganda hurmatli do'stlar, kommentariyada birovni haqorat qilmasdan shani qadr qiymatini kamsitmagan holatda kommentariya yozishlaringizni so'rab qolamiz. Aynan har bir chiqarilgan videoni tagida kimnidir shani, kimnidir qadr qiymati yotadi. Shu uchun ha bola aybdor bo'lgan bo'lsa, onasi aybdor emas. Onalar hech qachon aybdor bo'lmaydi. Onalar bolam qotil bo'lsin, bolam o'g'ri bo'lsin, yofribgar bo'lsin o'g'lim degan ma'noda katta qilmaydi. Bolam advokat bo'lsin, bolam prokuror bo'lsin, bolam yo sudya bo'lsin, yo yurist bo'lsin, qanaqadir kattakon biznesmen bo'lsin degan o'y xayol bilan katta qiladi. Ertaga O'zbekiston bayrog'ini yuksaklarga ko'tarsin degan maqsadda katta qiladi. Lekin menimcha hech qaysi ona o'g'lini qotil bo'lib qamalishini xolamaydi. Shu uchun hurmatli do'stlar, sizlardan iltimos qilamanki, kommentariyada izoh qoldirib turganlaringda birovni qadr qiymatini kamsitmagan holatda qoldirishlaringizni so'rab qolamiz. Mana hurmatli do'stlar, Yulduz MFA raisining oldiga keldik. O'sha qotillikda gumonlanib turgan bolani mahallasini raisi bo'ladi. Opa, shu holat bo'yicha mana kecha video qilganmiz, xabaringiz bo'lsa. Shu videoda juda ko'plab kommentariyalar yozildi, aynan izohlar. Bevosita mahallani otasi hisoblanadi, mahalla raisi ham qanaqadir ma'noda. Shu uchun birinchi siz oldingizga yuzlanganligim sababi ham ikkinchi tomon bilan bir suhbatlashsiz, aynan intervyu beradimi yo'qmi. Bitta 11 yoshli qizni o'ldirishga chur yetib keldi. Bu qanaqa bola edi? Nimaga vahshiylikka chur bordi bu? Nima deysiz? Men to'g'ri so'z ojiz bo'lyapti hozir bunga. Oilasi qanaqa edi uni? Albatta so'z ojiz. Buni kecha ham ta'kidlab o'tdim. Bola haqida yomon gap gapirmaganim ham sababi shu edi. Mahallada hech qanaqa beo'rin nojo'ya xatti-harakat qilmaganligini aytib o'tdim. Hurmatli Shuhrat Esanov kanali a'zolari, kecha Shuhrat Esanov qo'ygan videoni to'xtatishni hamda o'chirishni iltimos qilib so'radim.
Har Marjona, Marjona deb domda yig'lab yurdi otasi. Qizimni qizligini olishdi. Biz ishda nima qilamiz? Yulduz oldiga ketishdi. Men Yulduz mahalla fuqarolari raisi sifatida. Chunki u yerda fuqaroni shaxsiy ma'lumoti meni aybim bilan ketib qolgan. Mahalla fuqarolar yig'inida faoliyat olib boraman. 2022-yilda rais lavozimiga saylanganman. Hozirgi kunda butun O'zbekistonni larzaga solgan dahshatli voqea. Bu hammani nima dedi? Umuman mudhish voqea. Buni hech bandani boshiga solmasin deyman. Kecha video qo'ygan videoyimizni tarmoqdan, platformadan yechildi. Sababi Yulduz MFA raisi menga aloqaga chiqib iltimos qildi. Kecha Yulduz MFA tomonidan, rais tomonidan hayajonda hamda bilmagan holatda o'sha qotillikda ayblanib turgan bolani adresini aytib qo'ygan. Yolg'iz ona o'zi boqqan farzand. Onasi bilan suhbatlashganda meni farzandim O'zbekiston bayrog'ini yuksaklarga ko'tarib tanitadi degan niyatda yurgandim, lekin hozirgi kunda men triglayincha ko'mildim deb yig'lab sog'ligi ham yaxshi emasligini kecha ham aytdim. Bugun ham gaplashib turibmiz biz bu ayol bilan. Yomon ahvolda, tushkunlikka tushgan. Hech qaysi ota-ona bunaqa narsani kutmaydi. Hozir kommentariyalarda yeb qo'ygan dursanda rais yedi, tili birdur, boydi bolasidir. Yo'q, boydi bolasi emas. Otasi bilan yashamaydi. Onasi o'zi 3 nafar farzandida yolg'iz ona oyoqqa turg'izgan. Hozirgi kunda ona o'zi boqadi. Endi bu voqea nima bo'lgan, nima qo'ygan bilmayman. 11 yashar qizni dunyodan ketishi o'zi katta fojia. Bu kunda hech kimni boshiga solmasin. Hozirgi kunda u ayol sizga intervyu beradigan darajada o'zida emas. Sog'ligi ham yo'q, tashqariga chiqishga ham qo'rqib o'tiribdi o'zi. Men nima deyishim mumkin yana? Noto'g'ri birovni nafsoniyatiga tegib har xil intervyu yozishdan butun O'zbekiston ahliga iltimos qilib aytib o'tardim. Bu kunda Xudoim hech kimni boshiga solmasin. Men ham onaman. Yolg'iz ota, yolg'iz onalar farzand yetkizyapti. Farzandni qanday voyaga yetkazishni o'zi biladi. Farzand boqqan ota-ona ham har biri o'zi biladi. Lekin har xil narsa yozishdan yiroq bo'ling, hurmatli O'zbekiston fuqarolari, O'zbekiston ahli. Hammamiz o'zimizni tanamizda his qilsak shu narsani. Bu narsani gapirish o'zi til ojiz, bu narsaga izoh berish o'zi ojiz. Men bor narsani aytdim. Bu yerda hech bir nima qo'shib yoki yolg'on gapirib gapirish noto'g'ri. Xuddi shunday mana o'sha kuni bo'lgan narsani eshitib o'qib turibsizlar. Ota tanish, bilish, oilaviy tanishlari bo'lganligi uchun qo'shib beryapti voyaga yetmagan qizni o'zi chiqarganligi haqida. Lekin hech kim nimaga voyaga yetmagan qizni begona bola bilan tashqariga chiqardi degan savolni qo'ymayapti. Bu yerda yana rais aybdor, yana kimdir mansabdor shaxslar aybdor. Lekin ota-onachi? Ota-ona o'zi farzandiga mas'ul emasmi? Ota-onani qo'lida emasmi farzandini taqdiri? Hech kim bu kunda hech kim boshga solmasin. Mana hurmatli do'stlar, Yulduz MFA raisi Ahmadjonova Rano opa bilan gaplashdik. O'zining fikrlarini to'liq bayon etdi degan umiddaman. Men ham o'zimni fikrimni aytib o'tadigan bo'lsam, onalarda ayb yo'q. Agar qotilligi sud tomonidan isbotlanadigan bo'lsa, o'sha bolani javobgarligini qonun doirasida tortiladi. Lekin hurmatli do'stlar, kommentariyalarda men ko'ryapman,
onasiga onasini haqida ko'p gaplar yozilyapti. Sizlardan iltimos qilamanki, onalarda ayb yo'q.